sizler bilan gaplashganda gapirdikmi, boshqa suhbatdami? O'sha Konstantiniyaning fathi to'g'risida, Konstantiniyaning fathi to'g'risida Imom Ahmadning musnadlarida kelgan rivoyat: La tuftahannal Konstantiniyya fala ni'mal amiru amiruha va la ni'mal jayshu zalikal jaysh. Bu Payg'ambar alayhi salatu vasallamning ulkan bashoratlaridan va amalga oshgan bashoratlaridan. Payg'ambar alayhi salatu vasallam kichkina joyda cho'lda turib sahobalarga albatta albatta Rum Konstantiniyya fath bo'ladi deyaptilar. Bu mo'jiza bu. Bashorat. Payg'ambar alayhi salatu vasallamning bashoratlariga ajratilgan kitoblar bor-a? O'shalarda bu bor. Payg'ambar alayhi salatu vasallam Fors fath bo'ladi dedilar. Suroqaga. Fors fath bo'ladi. Sen Forsning podshohining bilaguzugini qo'lingga taqqaningda nima bo'lib ketarkinsan dedilar Suroqaga. O'zlari o'sha paytda qanaqa holda edilar? O'zlari qochqin vaziyatda edilar. Makka'dan Madinaga berkinib ketayotgandilar. Orqalaridagi odamlarning xavfidan xavfsirab ketayotgandilar. Payg'ambarimiz xavfsiramaydi-da, Alloh taoloning asrashini biladilar. Lekin na saltanatlari bor, na askarlari bor, hech narsalari yo'q. O'zlari qochib ketyaptilar. Lekin Suroqaga Fors fath bo'ladi. Sen Forsni podshohini bilaguzini taqasan qo'lingga dedilar. Uchta odam bor edi o'sha joyda. Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu, Nabiy sallallohu alayhi vasallam, Abdulloh ibn Urayqit, mushrik edi bu va Suroqaning o'zi bor edi. Rasulullohdan tashqari uchta odam. Bu gap Madinaga kelganda mashhurlashib ketdi. Va Hazrati Umar radhiyallohu anhu Sa'd ibn Abi Waqqosni qo'mondonligida Forsni fath qilganlarida Forsdan juda katta miqdorda boyliklar kelgan. Shunda bilaguzugini olib Suroqani chaqirganlar, kel deganlar, bilaguzini taqib qo'yganlar. Bu bashorat bu. Ana shu bashoratni bugun ikkita bola chiqib olib Turkiyada o'tirib, aytayaptiki, bu zaif hadis deyapti. Men nima uchun buni aytib jon kuydiryapman? Men nima bundan menga alam qilyapti? Menga alam qilyapti. Nimaga bu hadisni zaif deyapti ular? Nima haqqi bor Payg'ambar alayhi salatu vasallamning bashoratlariga tegishli hadisni nima sababdan zaif deyapti? Nima deb o'ylaysiz? Nima kerak ularga buni zaif deyish? Ular o'zlarining siyosiy faoliyatlariga bu hadis xalaqit qilayotgani uchun zaif deyapti buni. Ularga xalaqit qilyapti bu hadis. Bu hadisni tasdiqlasa, ularning bugungi kundagi siyosiy faoliyatlari cho'kadi. Nimaga? Konstantiniyani fath qilgan odam Sultan Muhammad Fatih Maturidiy aqidasida bo'lgan. Naqshbandiy tariqatida bo'lgan. Oqshamsiddinning muridi bo'lgan. Hanafiy mazhabida bo'lgan. Ular o'sha Maturidiylikni adashgan degan narsaga Turkiyaga o'tirib olib siyosat qilayotgan odamlar. Maturidiylar adashgan, Ash'ariylar adashgan. Bu hadis zayıf. Kim aytdi senga buni zayıfligini? Ha, Alboniy aytdilar. Ya? Alboniyni men ko'rganman. Men ko'rgan odam zayıf desa, unga ergashmaymanki. Ha, rahimahulloh deyman. Musulmon odam bo'lgan. Lekin İmam Hakim, Mustadrakning sohibi, sahih degan bu hadisni. İmam Zahabi 7. asrning odamlari bu hadisni sahih degan. Sanatlarini o'rtaga qo'ygan, bu hadis sahih degan. İmam Zahabi sahih degan narsani Alboniy zaif desa, men İmam Zahabiyni kechirasiz, Alboniy hazratlari, men İmam Zahabiyni gapini olaman deyman. Chunki mutaqaddimlar sahih degan narsani mutaaxir zaif desa gap tashaladi. İmam Navoiy aytayaptilar, zaif deyishga hech kimning haqqi yo'q. Agar mutaqaddim zaif degan narsani sahih desangiz, marhamat oling. Eyvalloh, bosh ustimizga qo'yamiz. Isbotlasangiz, sahih qila olasangiz, olamiz uni. Lekin mutaqaddimlar sahih degan narsani zaif deyishga hech kimning haqqi yo'q. Bular nimaga bu gapga ergashyapti? Ular Maturidiylikni adashgan deganligi uchun bu hadis ularga xalaqit qilib qoldi. O'zining botil tushunchasidan voz kechishdan ko'ra sahih hadisni zaifga chiqarishni ma'qul ko'ryapti bular. Mana nima bo'lyapti? Mana nima uchun hadis ilmidagi mahabbat bizga kerak? Nimaga bu hadis ilmini odamlarga omonat ekanligini, ulamolarning qilgan xizmatining qadri qiymatini tushuntirishimiz kerak? Mana nimaga?
İmam Müslim'de aynen şu hadisinin başka turuku var. İmam Müslim rahimahullah aynen şu Konstantiniyye'nin fatkı doğrusundaki hadisini İslam ümmeti Konstantiniyye'ni fatkı kıladı. Fatkı kılığında kurallarını kurmalarına asıp uyuşadı. Takbir ve tahliller bilen Allahu Ekberler bilen fatkı kıladı. Ölcelerini yığıp duruşken peyde de Şam'dan Daccal çıkadı. Melhametül Kübra var, katta ceng var. O şey katta cengden keyin keyin katta ceng buladı. O şey Daccal bilen ve onun avaneleri bilen. O şey Arapada Konstantiniyye fatkı buluşu hakkında hadis var. O sahih hadis. Müslim'de. Lekin hala amalga aşmagan hadis. İmam Ahmet'teki Konstantiniyye'nin ilk fatkı, İstanbul'un fatkı İmam Ahmet'in rivayeti amalga aşken hadis. Bir hadis gapirilse de sanatlar doğrusunda kimlidir itirazı bulsa yu, hayatta o amalga aşken bulsa, hayatta amalga aşkenliği hadisini kuvvetleydi. Bunu berçi ulamalar eytedi. Amalga aştırdı çünkü. Suraka'nın hadisi, Suraka özü işitke. Onun rivayetini hazır sahih kılamıyorsunuz siz. Bitti adamdan kegen rivayeti. Bütün ümmet deyken şunge amel kıldı, forç fatih buldu. Şu hadisten ki, Konstantiniyye'nin ilk fatihi İstanbul'da buldu. Ben onlara ettim, şu balalar ki. Eğer bu hadis zayıf olsa, sizler oturgen joy, haliyen Vizantiye buluş gerekirdi. Ularni dasturxonidan ovqat yeyapsizlarda dasturxonga tuzga tupuryapsizlar sizlar. Shu hadisda Abu Ayyub al-Ansoriylar bari bo'lganlar. Barchadan 6-7 marta urinish bo'lgan. Abu Ayyub al-Ansoriy yarador bo'lib qolib, meni devorlar ostida ko'tarib yuringlar deganlar. Vafot etsam shu yerda ko'minglar deganlar. Chunki men bilaman Konstantiniyye fath bo'ladi va qilichlarning ovozini eshitib yotay deganlar. Hozir Sultan Muhammad Fatih Konstantiniyye'ni fath qilganda ilk qilgan ishi masjid qurgan. Ve markatını kıdırıp topge. Abu Ayyub al-Ansoriyning kabirlerini topge. Ve onu keyin masjid qilgan. Abu Ayyub al-Ansoriy masjidi bor. Ayasofiyaning yurparasida. Ayasofiya o Konstantiniyye'nin cherkovi bo'lgan. Hozir ham rasmlar turibdi, yaqinda ochishdi. Ayasofiyaning qurilganiga 1.5 ming yil bo'ldi. Islomdan oldin qurilgan u. Konstantin 6-mi qurgan uni?